Eng kenja farzand bo'lsang, nimalar bo'ladi? Ota-onang bor paytda eng zo'ri sansan. Lekin ular ishga ketishi bilan seni xo'rlashadi. Ko'ngilligi nima xohlasa, o'shani qilishadi. Xohlasa, daraxtga chiqarib yuborishadi. Katta oping oyingdan qolgan narsalarni, o'rtancha oping katta opingdan qolgan narsalarni kiyadi. San bo'lsa o'zingga yengi oldirasan. Qarindoshlaring ham faqat seni o'pib yalashadi. Opalaring bilan ularni voshimish yo'q. Mehmonlar oldida faqat sanga ovqatlanish mumkin. Agar opachalaring nimadir yeb qo'ysa, bormi? Oyman bilan uringmanmi? Ber o'shani. Kichkina bo'lishi yomon tomoni, oying opalaringga yetib ketgan ishi ham opalaring sanga qildirishadi. Adang borligida hamma san xohlagan narsani ko'radi. Lekin opalaring bilan qolsang, sani xohish fikrlaringga ikki kishilashib tupurishadi. Tug'ilgan kunlaringlar ham bir-biridan farq qiladi. Masalan, katta opingda Qizim, oilaviy yig'ilib, senga mana shu sovg'ani oldik. Ma, oy. Mana kimga yig'ilmaydim. Ha, носки berishadi. O'rtancha opani tug'ilgan kunida bo'lsa, hamma jinini yoqib uxlavoradi. Sani tug'ilgan kuning bo'lsa, shohona o'tadi. Qizim, katta bo'lganda qiynalmasliging uchun senga Iskandar Biznesdan Mezbon loyihasidan uy oldik. Amanga 18 yoshga kirganda nima berasizlar? Erga beramiz. Ularda hozir onlayn sotuv yo'lga qo'yilgan. Dunyoni любой chekkasidan turib uy sotib olishing mumkin. Hammasi oson va qonuniy. Qisqa qilib aytganda, ading oying oldida erkatoy, haqiqiy oqsuyak bo'lasan. Ikkita oping bilan bo'lganingda xizmatkor, qul, yordamchi va ular senga nima laqab qo'ysa, o'shasan. Opingni qo'shniga uzatyapmiz. Oyi, buni uzoqroqga jo'natib yuborish kerak, iloji boricha Buxorogami? Sani aytganing bo'lmaydi, baba. Oldimizda yashasa zo'r-ku. Tur o'rningdan, soat 12 bo'ldi, yotishing qara. Sanga nima, ko'rolmayapsanmi? Bor, eringni xizmatini qil. Cho'ri, qaynining haydab yubordimi, jo'na. Как раз oyijon ovqat qilgandilar. Rahmat. Oyi, kulyer qani? Oyi, Wi-Fi nimaga ishlamayapti? Oyijon, sarfamga Wi-Fi ham olib keldim. Zebo, tur, opangga choy tayyorlab ber. Yo'q, o'zi qilsin. Voy, mehmonga unaqa demaydi, qizim. Seni kuniga 5-6 mahalgina chiqsam uyingga og'irlik qilyapmanmi hali? Ha, ortiqchalik qolsam, bor, yo'qol. Oyi, uyimizdan hamma narsani olib ketgan yetmagandek, mani kartamni ham ishlatyapti buning. A, zo'r ekanda, 0% transferlar, naqd pul yechib borish uchun komissiyani qaytarish, hamkorlardan ko'p joylarga borib ovqatlanib 5% keshbek olsa bo'lar ekan. Salom kartni TBC Uz ilovasi orqali istalgan summaga komissiyasi to'ldirish, bankomat va terminallarda naqd pulni to'ldirish uchun komissiya qaytariladi. Ber bor shuni ham. Oyi! A, shuni bersanglar bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramayman. Men senga onlayn заказ qilaman, birpasda keladi-ku. Aniq oxirgisi, boshqa hech narsa so'ramayman. Ana, ko'rding? Oyi. Hozir nimadir so'raydi. Voy, va'da bergan-ku, hech narsa so'ramaydi. Shu uy nomimga o'tkazib bersanglar bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramayman. Endi uyim ikkalasini bir-biriga qo'shib katta qilib kerak-da. Xo'p, boshqa hech narsa so'ramayman. Katta o'sim bo'lsang, nimalar bo'ladi? Endi san oyijoningni o'ng qulog'isan. Qaysi bir ayb ish qilsa, manga ayting. Shuncha yillik dushman bilan endi do'st bo'lasizlar. Oyijon kichkina kelin turmadi. Hozir uyg'otaman-da. Sitor oyisi bilan 35 minut gaplashdi. Balki yomonlagandir. Rostdan. O'zing baloni ham bilmasang ham, lekin hamma narsani aqllilik qilib o'rgataverasan. Nima ovqat qilyapmiz o'zi? Chikkara bunki degan Afrika milliy taomi. Zo'r chiqadi, xo'ringlar. Xullas, sottini rolidasan-de. Yomon tomoni, o'sinlaring seni chiqishtirishmaydi. Nima haqida gaplashyapsizlar, o'sinjonlar? Quloqlar haqida. Eng qizig'i, qo'ling shirin bo'lgani uchun shuncha kelin kelsa ham ovqatni baribir senga qildirishadi. Kichkina o'siningga hamma narsani o'rgatib, endi ish qildiraman deganingda ikki qat bo'lib oladi-yu. Qichqisi yo'q, ikkinchisi bor-ku, bunga nima ish qildirsam ekan deb o'ylab o'tirsam, Iskandar Buildings mezbon loyihasidan uy oldik. Yunusobod 19-kvartali ro'parasida joylashgan. Hamma sharoitlar bor, mazza qilib yashaymiz. Siz bo'lsa ham quturgan qaynona bilan yashayvering. Shuncha payt qaynonangni kalishiga patik bo'lgan bo'lsang ham, har doim mehmonga kichkina keliningni olib ketadi. Mayli, sabr. Alohida chiqib ketadigan vaqtlarimiz ham kelib qoldi-yu deganingda, Kelin, shu desangiz, sizni yaxshi ko'rib qoldim. Hamma kelinlarni chiqarib, sizni olib qolaman. Paq! Bolalaring katta bo'lgandan keyin nimalar bo'ladi? Bularni endi telefon bilan aldab bo'lmaydi. Lekin ming dardga davo har bir bolaning hayotida o'z o'rniga ega bo'lgan remень bor. Oldin bolalaringni hamma o'pib yallab tashagan bo'lsa, hozir ulardan hamma bezor. Bolangni oy yo'q. Jonimga tegdi bezorlik, oling, yo'qoting bolani ye. Oldin mandan faqat sut bilan so'zku so'ragan bolalarim hozir faqat pul so'raydigan bo'lib ketgan. Bolalaring uchun yosh bola ham bo'lasan, bular bo'lsa. Детский момент! Allo, tez yordammi, bu oyim o'zlarini g'alati tutyaptilar. Ko'zini qara, sanga o'xshar ekan, xunuk. Yaxshiyamki, ancha katta bo'lib qoldinglar. Bittanglarni maktabga, ikkitanglarni почемучка ga beramiz, a? Ha, vahima qilma, vaqt bor hali. To'g'ri kelgan bitta maktabga beraveramiz, yo'lni ko'rsatib yuboramiz, o'zi dumalab dumalab keladi. Yo'q, man bularni qayerqa berishni o'zim bilaman. Yuringlar man bilan. Algorismus, bu yoqda ham maktab, ham почемучка bor. 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun logopediya bor. To'g'ri va aniq gapirishni o'rganishligi uchun как раз til tushunyotgandi. Matematika bor, mantiqiy fikrlashligini rivojlantirish uchun. Bundan tashqari boshqa ko'plab rivojlantiruvchi darslar bor. Har bitta bolaga alohida yondashishadi. Robotexnika darsi bor, texnologiyaga bo'lgan qiziqishligini uyg'otish uchun. Cho'tka kattasini maktabga joylashtirsak ham bo'ladi. Dars jadvalligi ham, manzilligi ham qulay. Foyda mahalla qalay? Вообще zo'r. Sandan чётко ona chiqadi. O'sha uchun bolalarni har kuni o'zing olib kelib, o'zing olib ketishing kerak. Men bo'lsa ketdim. Erkaklar mas'uliyatdan qochishga juda usta, ey. Paq. Qizimizni berishga beramiz-ku, lekin qizimiz yoshligidan Angliyada katta bo'lgan. Milliy urf-odatlarimizni bilmaydi. Muammo emas, o'zimiz o'rgatib olamiz. Kelinni chaqiringlar, bir ko'raylik. Mana manda kelin. Bo'laveradi. Anaqasi yaxshi kelyaptilar, charchamayapsiz, sog'lig'ingiz joyidami? Qani, bir kelin salom qilsinchi. Salom, ismim Zebo, tanishganimdan mamnunman. Zebo ismim. Assalomu alaykum. Bo'ldi, rahmat, maza qildik. Ketdik, yuringlar, iltimos, ey beparasat. Kelin. Oldik. O'tirib bir lazerdan osh qilarmikansiz, nima deb o'ylaysiz? Xo'p, bo'ladi. Oyi, guruch qanaqa bo'lardi? Kelin, eringiz qani? Umidmi, kino ko'ryapti. Bugun siz ishdan qaytasiz nechida, Begimot? Nima? Voy, uzr, Begim deb yozilgan ekan, o'zbek tilidan noto'g'ri lug'at ketdi. Sani issiq miyangga beryapti, ha? Ha, bu jazirama bizni ayovsiz kaltaklayapti. Va bu jazirama bizni kaltaklab uryapti orqamizdan. Bo'pti, men ishga ketdim, yaxshi o'tir. Erni kuzatish uslublari: shunchaki qo'l siltang. Yaxshi borib kel, Umid. Xudojon, na bir muomalani biladi, na bir ko'ngil olishni biladi. Ingliz tilidan boshqa hech narsani bilmaysan. Sabr qilish, hozir chiqishadi. Kelin bo'ldingizmi? Bye dear, see you. Challari bo'ptimi? Ha, ingliz tilidan kurs ochdik. Xotiningdan boshqa taraflar foydalanib bo'lmas ekan. Kelinchak, o kelinchak.